Demak, bu inson mayda inson. Ha, domla 500 ming chakana pulmi? Qazakan pul emas. Boshing omonmi? Aql hushing joyida turibdimi? Tikka turib yuribsanmi? Yeganing kirib chiqib turibdimi? Ha, Alloh beruvdi. Alloh oldi. Berganda sinagan edi. Berib sinaganda yaxshi o'tdi imtihondan. Endi olib sinaganda-chi? Tushunarli birodarlar? Haqiqiy mo'min ko'zida bu dunyoning katta muammolari ham, mayda muammo bo'lib ko'rinadi. U uchun eng katta musibat dinidagi musibat. Fala taj'al musibatana fi dinina. Musibatimizni dinimizda qilib qo'ymagin. Ya'ni dinimizda musibatga uchramaylik. Bunaqa odamlar ozgina iqtisodiy qiyinchilikka tushib qolsa, tushkunlikka tushib ketadi. Bunaqa odamlar o'ziga kerak bo'lmagan narsalarni qarzga bo'lsa ham olib, ega bo'lmoqchi bo'ladi. Bunaqa odamlar cho'ntagida xemiri yo'q. Cho'ntagida pul yo'q. Bankdan kreditga pul olib to'y qiladi restoranda. Bormi? Muhimi to'y zo'r o'tsin. 4 ta 5 ta artist kelib bunga bir xizmat qilib beradi, katta pulni to'laydi, xursand. Keyin nima bo'ladi? Teshik tog'rani oldida o'tiradi. Haqiqiy mo'minning ko'zida bu dunyoning eng katta mushkulasi ham mayda bo'lib ko'rinadi. Chunki qalbi kuchli, irodasi mustahkam, himmati oliy bo'ladi. Mo'minning maqsadi oliy bo'ladi.